Azat Nazar mikrofon aldı Sarvar Osman. Bugün Farvana'dan iki blogger. Bahadır Khan Eliboyev ve Dima Kayyum. Assalamu aleyküm yiğitler. Selamun aleyküm. Dino Sici aytıp koyuşum kerek. İkelesi iki joyda karantin kaydalarını buzuşma yaptı. Telefon arkali konferans alakalı yapmış. Keçeci mazlisini eşitken bu şeyler kerek ya. Albatta, albatta. Ha, Eşitik. haberimiz Muzikam, buldu. eşitik. Shavkat Mirziyoyev o'tkazgan video selektor yig'ilishi va prezident hokimlarga har kuni ijtimoiy tarmoqlarga kirib turishni buyurdi. Ertalab soat 8'dan 9'gacha va kechqurun 9'dan 10'gacha. Sizlarning hokimiylar, tuman hokimi, viloyat hokimi shu paytgacha ijtimoiy tarmoqqa kirib turganda xabaringlar bormi, Bahodir? Ha, xabarimiz bor. Tuman hokimi Xonjon Soliyev o'zimni ham kuzatib boradi. Keyin uni matbuot kotibini Telegram kanali bor, Rishton 24 degan ijtimoiy tarmoqda. Ya'ni kuzatib boradi. Bor u ijtimoiy tarmoqlarda. Viloyat hokimichi? Viloyat hokimi bilan do'stlikda yo'qman. Bilmayman, kuzatadimi yo'qmi. Ha, tuman hokimi bilan hatto do'stsiz, ha, o'sha tarmoqda. Ha, tarmoqda do'stman, ha. Kuzatib boradi. Uch kishi o'zi ham postlar qo'yadimi? Yo'q, post qo'ymaydi. Yaqinda xabaringiz bormi yo'qmi, oyim bilan aylanib yurganimizda skameykalar masalasini ko'taruvdik. Ertasiga tuman hokimi bu masalani yaxshi mavzuligini aytib, hozir 30 ta skameykalarga buyurtma berilgan ekan. Kinoteatr oldi va yangi bo'lgan trotuarlar uchun 30 ta hozircha nima qilyapmiz? O'rnashtirilganda yana rasmga olib uni chiqaraman. Demak, tuman hokimini ijtimoiy tarmoqqa kirganini bir foydasi deb tushunyapsiz-da buni, ha? O'sha sizni postingizni Ha. ko'rgan. Ha, yaxshi. Dima, siz qanday fikrdasiz? Do'stlaringiz bormi Yo, hokimlardan? man Hmm. yo, yo, mani fikrim boshqacharoq. Umuman tuman viloyat miqyosidagi rahbarlarni ijtimoiy tarmoqqa kirishga vaqti ham yo'q. Birinchidan, faqat juda globalniy bir muammo, bir nimalar tanqidiy fikrlar chiqib qolsa kirishi mumkin. Asosan viloyat tuman hokimlarida nima deydi? Shu matbuot kotiblari, hisobiki o'ziga qarashli shaxslar shu kirib shunaqa axborotlar chiqibdi deb asosan shunaqa muammoli bir global muammolar Telegramiga tashab turadi. Hisobiki matbuot kotiblari bordi, rasmiy, norasmiy. Mani do'stligimda hokimlarimiz yo'q. Hokimlarimiz yo'q, balki bordir, o'quvchilarim soni 20 mingdan oshgan, balki bordiru, lekin shaxsan o'zi hokimlar kirishga man vaqti yetmaydi, nimaki hokimni ishi yetar ortar bo'lib turibdi hozir. Xo'p, hokimning ishi yetar ortar bo'lib turibdi, lekin mana prezident Mirziyoyev buyurdi va bundan keyin xohlasa ham kiradi, xohlamasa ham kiradi. Kirishga Ha. kiradi, boshida kirishadi, o'rganishadi, muammolarni hal qilib berishi mumkin. Lekin sekin sekin vaqt o'tgani sari sovigandan so'ng qiyroq bo'lib qoladida baribir. Endi 50-50 man hisoblayman. Judayam har kuni kirib, har kuni savol javob qilishga o'sha aytganimdek vaqti yetmaydi. Vaqti yetmaydi, lekin boshida bir oy, ikki oy, yana uch oy mumkin, Ha, endi lekin qiyin kampaniya boshlik masala bu. bo'ladi-da, shunaqa qarang, har Ha, holda shunaqa. endi ertadan bugundan boshlab kirishni boshlashsa kerak. Ijtimoiy tarmoqlardan tushgan savollarga mukammal javob berasizlar. Xalqimiz hamma narsani bilishi kerak, dedi Prezident Mirziyoyev. Bahodir, asosan savollarni sizga o'xshagan, Dimaga o'xshagan blogerlar beradi. Siz, masalan, bugun qanday savol bergan bo'lardingiz? Tuman hokimingizga, viloyat hokimingizga? Shu bugundami? Ha, bugun. Viloyat hokimiga mana hozir undan keyingi e'tibor ta'limga bo'ldi. Yangi maktablar qurish rejasida bormi yo'qmi shuni so'ragan bo'lardim. Chunki anchadan beri masshtabni yangi maktablar qurilmadi, eski maktablar ta'mirlanyapti. Modomiki prezident maktablarga ta'limga e'tibor qaratgan ekan, tumanlar viloyat miqyosida maktablar quriladimi yo'qmi shuni so'ramoqchi edim. Yaxshi, tuman hokimidanchi? Tuman hokimiga endi suv masalasini so'ragan bo'lardim agar. Qanaqa savoling bor, Bahodirxon desa. Rejalashtirilgan joylar, drenajlar qurilishi mana shu yil oxirigacha amalga oshiriladimi deb so'ragan bo'lardim. Chunki vodokanal suv oqimidan so'rasam,
rejalashtirilgan hududlar bor, hali ozgina imkoniyat cheklangan deb qo'yishdi. Mana shu narsa qachon oxirigacha amalga oshadi? Sug'orish ishlari orqaga ketib qoldi deb so'ragan bo'lardim. Ayni kundagi, hozirdagi savollarim shular. Yaxshi. Demak, sizning qanday savollaringiz bor? Meni savolim endi tumanga, viloyatga bermagan bo'lar, respublikadagi rahbarlarga bergan bo'lardim. Xabaringiz bor, Vishton tumanida 300 gektarlik katta prom zona bor, kulollik ishlab chiqarish zonasi. O'sha yerda mavsumiy gaz beriladi xolos. Shu maydan sentyabr oyigacha mavsumiy gaz beriladi. Endi 200 dan ortiq tadbirkor bor. Har bir tadbirkorni qo'llaydi. Umuman 3000 4000 ta odam ishlaydi. Mana shu odamlarga, tadbirkorlarga umuman yil bo'yi uzluksiz yetarli miqdorda gaz berishlarini iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Tayyor ish o'rni, tayyor investitsiya. Bu birinchisi, ikkinchisi Rishton tumanidagi endi viloyat hokimimizdan so'ragan bular. Rishton tumanidagi men bilgan bog'chalar bor. Mana shu bog'chalarni kapital remont qilish, ta'mirlash berishni iltimos qilgan bo'lardim. Shaxsan o'zimning qizimda ham bog'chasi taxminan 50 yoki 60-yinchi yillarda qurilgan. Vaziyati endi juda og'ir desak ham bo'lmaydi. O'rta hol. Mana shu bog'chalar bilan bog'chalarni ta'mirlash bilan keyin mana shu kulol prom zonaga yetarli miqdorda gaz berishlarini iltimos qilib so'ragan bo'lardim. Ha, yaxshi. Mana boyaroq aytdinglar, tuman hokimlari, viloyat hokimlari ijtimoiy tarmoqlarda faol emas dedinglar, lekin o'sha matbuot xizmatlarini xizmati bo'lish kerak. Ularning kundalik turmushi, kundalik faoliyati qanchadir darajada yoritilyapti. Mana masalan, hokimlar, viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevni kuni kecha dalada ketmon chopayotgani surati chiqdi. Men endi ikkita narsani tushunmadim bu suratdan. Shuhrat G'aniyevni dalada ketmon chopishdan boshqa ishi yo'qmi? Bu bir. Ikkinchisi, yonidagi yigitlar qo'lida daftarga bir narsalarni yozyapti-da. Ko'rdinglarmi shu suratni? Men ko'rdim. Bahodir, siz ham ko'rdingizmi? Ko'rdim, ijtimoiy tarmoqda ko'rdik. Ha. Ikkinchi savol shu, ular nimani yozyapti? O'sha hokim ketmon chopayotganda ketmonni qanday urish kerakligini o'zlariga belgilab olishyaptimi? Shuni tushunmadim. Shu ikkita savol. Birinchisi, Shuhrat G'aniyevni ketmon chopishdan boshqa ishi yo'qmi? Ikkinchisi, yonida turgan mulozimlari nimani yozyapti? Bahodir, siz javobingiz. Agar bo'lsa. Yo, oldin Dima beraversin javobni. Marhamat qiling, Dima. Hadi, birinchi manzi bersam-da. Ha. Shaxsan viloyat tuman hokimlariga ham juda ko'p nima deydi mana yangi saylovlardan keyin ko'plab qarorlar chiqdi, u qarorlar hali amalga oshmasidan yana yangilari chiqdi, undan keyin yana yangilari nima ish qilishni ham bilmaydigan darajada bo'lib qoldi. Juda ham mas'uliyat ko'p, u ish qilish kerak, bu ish qilish kerak, iloji boricha hokimlarni bunaqa paxta dalasida yurmaslik kerak. Endi master klass qilish mumkin, o'rgatishlari mumkindir-u, lekin men bu ishlariga to'g'risi shart emas demoqchiman. Bu viloyat hokimini qiladigan ishlari yetarli miqdorda sinoslar, mana hali Rishton tumanida hali bitgani yo'q sinoslar masalasi, to'liq kompensatsiya masalalari bor va hokazo globalni muammolar bor. Bu muammolarni oldida endi bu ketmon chopib master klassi bir martaga mayli, master klassi doimiy ravishda bunaqa dala ishlariga men umuman tuman viloyat hokimlarini dalada yurishlariga qarshiman. Nimaki dalani o'zini egalari bor. Bu tushunarli. Yonidagi mulozimlar nimani yozyapti daftariga? Bu bloknot eskidan qolgan bir odat bor bu narsa. Bu ishni qoralayman. Men bloknotni nima qilib turishni shaxsan qo'shilmayman. Bu nimani yozishi mumkin degan savolga bilmadim men nima yozishi mumkin. Ketmonni chopishni hamma biladi yoshligida. Qishloqda o'sgan ko'pini bilmadim nimani yozadi. Endi bir hali xo'ja ko'rsin bo'lishi mumkindir-u. PR-ni ham haqiqiy bir chiroyli PR-i bor, bir o'xshamagan PR-i bor. Umuman olganda ko'plab hokimlarimiz, viloyat tuman hokimlarimizga yangi PR-maker kerak, yangi imijmaker kerak, bir chiroyli nima qilishi. Harakat qilishyapti, lekin baribir o'xshatish olmayapti. Va Bahodir, sizning fikringiz? Endi bundaydi, hokim dalaga chiqmasligi kerak. Yoki chiqish kerak. U hokimda, u ham odamda. U ham dalaga chiqish kerak. Kresloda o'tiravermaydi-yu.
çıkıp, yam ketmon çöp kursun, bu sırda, nümayetini bilsin, kısın. Şimdi ketmon çöp etken peyde, nümayetler fikir kep kolar, taklif kep kolar. Yapırken bu işin. Ya şimdi hakim, Bahadır Eka, hakim şimdi nümayetiydi, dehkan nasıl? Hakim dehkan nasıl? Ya şimdi dehkan nasıl? Lekin o, kayırını bitirgenini bilasın, kışlak hücaliğini bitirgen. Doğru mu? Demek o kışlak hücaliğini adamı, dalaga çıkıp bir de ketmon işe koysa bundan fazla yasaş gereğmez. Mulazımlar ne mani yazı yaptı? Ha, yapan ki o, yani ketmon çapasını, saçızı kaltalatasını, ne mi iş bilen şoğullansaydım, aziz bu iş duradı. Ben derseler yapıra yetken buluşu mümkün. İsimden komasın dük, isimden çık komasın dük, yoksa oraya yetken buluşu mümkün. Bu haligi o kodda, şoşu okuladıken dersemez de, şoşu okullik misal için, cenazasını okuyman size şoşu okullik. Bu rastlanan hayatka tahdit. Ha, bana böyle kartadan uçurup taşıyman diken gepler, rastlanan bu suverenitetke tahdit. Yani ciddi şoşu okuladıken derseler var, etibar verme uçup getirdiken derseler var. Düşündüm. Demek ki Şükrat Ganeyev'in ketman çapkanı, onda yapırışken, arz edilen yap yemezken başka mavzu diyordunuz. Bana keçeki mazlisinde koronavirus bulan bağlılık vaziyat ham muhakeme kılındı. Bu vaziyat yüzasından prezident tapşırıklar berdi. Test tahlil tapşırış cereyanını kayta körüp çıkış tapşırıldı. Ristondaki epidemiologik vaziyat kandı. Adamlar ağrıma yaptı mı Ristonda? Aslında pandemiye başlangıcında ses bilen bağlıp interviyo kıyamma. Ses başlığı bilen. Abdülhamid'e bilen. Lakin umuman o günde başıda bir savalı izge giymege ve başta bizde işletken rüştalilerge şu yengilikini ayıp koymak için değerli bir aydan beri rüştal rahbarları digen telegram kanal açılgen yerge azab oluş mümkün. Her bir rahbar kılayetken işi bu içe hesabat tavşıradır. Hakim ulan nazorat qilib boradi. Paralel ravishda aholi ham uni ko'rib turadi. Kim nima qildi hammasini rasmlari bilan birga har kungi ishini tajab turadi. Xuddi shuni ichida ses xodimlariniki ham bor. Ya'ni ses xodimlari ham har kuni hisobot berib boradi. Menimcha Dima ukam hali u kanalga a'zo emas. A'zo bo'lsa har bir rahbariyatni faoliyatidan boxabar bo'lib borishardi. Endi pandemiya sharoitiga kelsak, hozirgi Rishtonda birinchi navbatda moddiy ta'minot to'xtab turibdi. Dori-darmonlar masalasi va hokazolar oldingi dastlab boshlangan e'tiborchalik mas hozir. Bahodir, men konkret so'ray bo'lmasa, sizni tanishlaringiz orasida, qarindosh urug'laringiz orasida, mahalladoshlaringiz orasida koronavirusga chalinganlar bormi? Yo'q. Xudoga shukr, meni yaqinlarim, tanishlarim yo'q, uning ichida yo'q. Demak, kasallar bo'lmasa, test qanday qabul qilinyapti? Tahlil uchun o'sha biomaterialar qanday olinyapti? Undan xabaringiz yo'q va test qanday o'tkazilyapti? Undan ham xabaringiz yo'q. Dori-darmon oldingidek emas deyapsiz. Nimaga asoslanib aytyapsiz buni? Agar tanishlaringiz, mahalladoshlaringiz orasida kasallanganlar yo'q bo'lsa. Dori-darmon emas, ta'minot oldingidek emas dedi. Nimani ta'minoti? Ana, qarangda uyda qoling deyilyapti. Odamlar uy ko'chaga chiqmayapti. Ko'chaga chiqmagandan keyin pul topish muammo bo'lib qoladi. Uni 7 ishchisi bor. Shunaqa paytda dastlabki oylarda tuman hokimiyati odamlarga yordam berayotgan oziq-ovqat bilan. Ana endi hozir 1 avgustgacha yana karantin kuchaytirilgandan keyin, ya'ni mana bu 1197 degan raqam moda bo'ldi-yu. Şimdi moddiy ta'minot, oziq-ovqat ta'minoti yana kuchga kirishi kerak edi. Mana shu narsa hozircha kuzatilmayapti. Tushunarli. Dima, sizning qarashlaringiz, sizning kuzatishlaringiz. Mana qarashlarim, endi moddiy ta'minot deyishda akamiz, moddiy ta'minotni mana Rishton tumanida o'sha kam ta'minlangan oilalarga shu martdan beri mana kecha ham hali ham davom etyapti. 1,5 mingdan ortiq haqiqiy qiynalgan oilalarga kerak bo'lsa 2 martadan kirgan oilalarimiz bo'ldi. O'sha oilalarga taxminan 20 kun, 1 oyga yetadigan oziq-ovqat mahsulotlarini shu bloger o'rtoqlarimiz, do'stlarimiz, tadbirkor akalarimiz yordamida 1,5 mingdan oshiq buyuq qirg'iz millatiga mansub o'zbek fuqarolari bor Rishtonda,
Yağı, Çulpatli degan joylari bor. O'sha kecha borib, o'sha mahalladagi eng haqiqiy qiynalgan, real qiynalgan oilalarga eng kamida har bir bozorligimiz 200 mingdan oshiq 1,5 xarajatni 1,5 mingdan oshiq oilalarga tashab keldik. Menimcha moddiy ta'minotga qiynalgan oilalar bor hali ham. Bu aksiyamiz hali ham davom etyapti. Kecha ham yaqin 3-2 oilaga tashab keldik. 2-3 kurug desa ham bo'ladi. Değil mi? Aha. Fakat bir narsaga aniqlik kiritib qo'yishimiz kerak. Moddiy ta'minot der ekan, Bahodir Elboyev hokimiyatning ishini nazarda tutyapti. To'g'rimi, Bahodir? To'g'ri. Siz, demak, o'zingizga o'xshagan blogerlar bilan birgalikda uyushtirgan xayriyani aytyapsiz. Albatta. Hokimiyat tomonidan ham berildi. Hokimiyat tomonidan ham men shaxsan o'zim Farg'onadan 100 dan oshiq oilalarga o'sha mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan Rishton tumaniga ajratilgan o'sha qiynalgan oilalarga shaxsan o'zim borib 100 ta paketda olib kelib o'sha tegishli odamlarga tarqatishga ko'makchi bo'ldik. Ular ham harakat qilyapti qo'ldan kelganicha. Bu tushunarli. Desam, men o'zim ham harakat qilyapmanki, yana davom etyaptiki, bu narsani shu pandemiya karantin tugaguncha xudo xohlasa harakatda biz. Xo'p, boya Bahodirga berganim savol koronavirus bilan bog'liq. Qarindoshlaringiz, mahalladoshlaringiz, tanish bilishlaringiz orasida shu kasallikka chalinganlar bormi? Yo'q, bu hali gap chiqdi-yu, bu kasallik shahar kasalligi degan, xudoga shukr, mana qarindosh urug', umuman tanish bilish, nima deydi, har bir gap bozorga yetib keladi, Rishton tumanida xabar eshitganim yo'q, ba'zi kelgan bo'ladi, eshitgan bo'ladiki, xudoga shukr yo'q, bunaqa viruslar. Ilohim bo'lmasin ham, eson omon o'tib olaylik bunaqa og'ir kunlardan. Hali gapimga qo'shimcha qilgan bo'lardim, o'sha hokimiyat tomonidan berilayotgan, berilishi kerak bo'lgan bir Bahodir aka aytishdi, oziq-ovqatlarga mana shu ish haqiqatan ham meni davom etishi kerak, hokimiyat tomonidan ham shu tumandagi men bilishim bo'yicha 800 dan ortiq ro'yxatda turgan haqiqiy qiynalgan oilalar bor. Mana shu oilalarga sekin-sekin ham moddiy ham oziq-ovqat bilan bu ta'minlashi kerak, shart bu narsa. Undan tashqari o'rta hol oilalar ham nima deydi, sekin past bo'ldi. Ular ham shu darajada zaril bo'lib qolyapti, qiynalib qolyapti o'rta hol oilalar ham. Endi yana bir mavzu. Marhamat qiling, marhamat qiling. Bu faqat Dimaga qaratilmagan bu gap, faqat Dimaning gapi menga shu gapni esga soldi xolos. Butun O'zbekistonga aytiladigan gap. Mana shunday pandemiya sharoitida kam ta'minlangan va qiynalgan oilalargagina yordam berish bu noto'g'ri. Bu inson huquqlariga tahdid bo'ladi. Chunki bir oila u kam ta'minlanganmi, kam ta'minlanmaganmi, boymi, u baribir fuqaro hisoblanadi. Uyda o'tirishga majbur bo'lgandan keyin unga yordam bo'lish kerak. Bu yerda fuqaro boyligidan, kamag'alligidan qat'i nazar davlatdan kerakli yordamni olish kerak. Bu haligi zakot emas, bu sadaqa emas. Bu davlatning majburiyati. Uni moddiy ahvolidan kelib chiqib, boylarni diskriminatsiya qilish to'g'ri kelmaydi. Davlat majburiyatni bajarish kerak. Bu boy bunga yordam bermaydi degan gap bo'lmaydi bunaqa ishda. Diniy nuqtai nazardan qaramaslik kerak. Xo'p, endi keyingi kunlarda so'xliklardan shikoyatlar kelyapti, so'xga o'ta olmayapmiz degan xabaringlar bo'lishi kerak. So'x bilan juda yaqin aloqalari bor Rishtonni. Mana xabarimiz bor. Ne, marhamat. Mana shu kecha kunduzdagi voqealardan ham xabarim bor. Lekin men Rishtonlik bo'lgan qismlariga ko'proq e'tibor qarataman. So'x tumanida katta hashar ketyapti. Viloyat elektrosetni yurug'i bo'yicha 4-iyulda iyul kuni So'xga tumanlardan, boshqa tumanlardan 60 ta elektrosvet xodimi yuborilgan. Shulardan 6-tasi rishtonlik bo'lgan. 4-iyulda ketib 3 kun 4 kunda olib ketilganlar mana 20 kun bo'lyapti. 4 kun oldin ular Vodildagi chegaraga kelishdi. Ularni tekshiruvdan o'tkazib 3 kun ushlab turib keyin bugun hozir Chimyonga karantin hududga olishdi. Hozirda o'sha 60 kishi o'sha yerda yotqizilgan. Ulardan menga xabar keldi, shunaqa o'tish, qaytish juda muammo bo'lib qoldi bu chegarada. Hali hanuz yo'l masalasi borligini bizga aytishdi.
suvdagi ahvolni so'raganimda suv ancha obod bo'layotganini gapirishdi. Elektr tarmoqlari o'rnatilganini, yo'llar asfalt qilinganini va hokazo ishlarni gapirishdi. Bitta muammo qolyapti, yo'l muammosi va chegaradagi postlar muammosini hanuz eski holicha qolganini aytishdi. Dima, suv haqida nima deyishimiz kerak? Doimiy ijtimoiy tarmoqlarni yozaman. Suvda bitta muammo bor, bu yo'l. Suvda aholisi 80% aholisi mehnat muhojirlari, ular Rossiyada ancha yillardan beri hisobiga o'rnashib olgan, yaxshigina daromad qilishadi. Suvlikni bitta orzusi, suv city bo'lib ketgan taqdirda ham yo'l bek bo'lsa hech nima qila olmaydi. Eng masala birinchi o'rinda shu suv masalasi. Boshqa hech nima kerak emas suvga. Kerak bo'lsa suvliklarni o'zi city qilib yuboradi. Faqat yo'l masalasi, chegaradagi o'tish masalalarini ijobiy iloji boricha shu qishgacha hal qilib berishsa men juda xursand bo'lardim. Bu yillar davomida odamlarni qiynab kelgan narsa bu yo'l masalasi. Hal qilib berish kerak, boshqa hech nima kerak emas. Ham masalani video tarqaganda ham yo'l masalasida ancha jon kuyirib gapirgan suv xalqi shu. Tamam. Bu Ozod Nazar edi. Bugun farg'onalik ikki bloger Dima Qayum va Bahodirxon Eliboyevlar bilan gaplashdik. Rahmat sizlarga. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling.